ho'p o'sha bugungi kunda siz so'raganingizdek e, ko'p go'sht mahsulotlari chetdan kirib kelyapti va ayrimlarida o'sha halol -hal sertifikatlari ham bor lekin odamlar e, tinmay so'rayveradi o'sha ayniqsa parranda go'shtlarini iste'mol qilsak bo'ladimi deb buni ham bir e, katta mavzu chunki e, ayniqsa parranda e, go'shtini tayyorlash bir e, murakkab masalalardan biri chunki ko'p parranda yetishtiradigan fabrikalar mexanik tizimga o'tgan mexaniklash mexanik ravishda so'yiladi konveyerga tirik parrandalar oyoqlari o'sha nimaga tepaga bog'langan holatda osilgan holatda konveyerdan kelib bir birinchi shu sovuq suv bilan yaxshilab ular o'sha tirik holatda yaxshilab bir yuviladi chayiladi keyin so'yiladigan qismga o'tiladi so'yiladigan qismda bir musulmon ishchi kompyuter tugmasini bismillah allohu akbar deb bosadi lakeyin o'sha tig' bitta gorizontal e, holatda turgan tig' o'sha kelayotgan parrandalarni bo'ynini bittada kesaveradi o'sha e, bir e, knopkani bosganda aytaylik mingta tovuq o'tadi mingta tovuq o'tadi mingtasini birdaniga kesadi aytaylik keyin keyingi qismlarga o'tadi patlarini tozalash tovuqni ya'ni ichini yorib ichini tozalash yuvish keyin uni qadoqlash bir nechta xullas oxirida konvertni oxirida tovuqlar toza ya'ni yakuniy mahsulot sifatida chiqib ketadi endi mana shu jarayonni agar o'rganadigan bo'lsak eng muhim tomoni mana shu tasmiya masalasi hozir ham o'tdik so'yishdagi bosh uh, shartlardan biri tamoyillardan biri tasmiya ado etilishi kerak lekin mana shu yerda musulmon ishchi knopkani bir marta bosganda bir marta bosganda uh, ulamolar aytadiki mana shu tasmiya faqat birinchi tovuqqa tə o'tadi birinchi kesiladiku chunki har bitta hayvonga alohida alohida tasmiya aytish kerak chunki bu fuqarolarni kitoblari ham keladi shu masala qo'yiladiki ikkita ikkita qo'y yotqizilsa ikkita qo'y yotqizilsa va bitta tasmiya bilan so'yilsa ikkita qo'y e, nima bo'ladi deganda ulamolar aytadiki agar shu pichoq uzun bo'lib bitta tasmiya bilan bir tortganda ikkalasi ham so'yilib ketsa joiz lekin birinchisini birinchi tasmiya aytilgandan keyin birinchi qo'yni so'yib ikkinchisiga o'tib ikkinchisini so'yadigan bo'lsa unda joiz bo'lmaydi ikkinchisi chunki tasmiya faqat birinchisiga o'tadi deydilar ulamolar mana shunga qiyosan aytamizki demak tovuqni ham so'yayotganda u tasmiya bir marta aytilganligi uchun birinchi tovuq o'tib qoladi ayrim parranda fabrikalar nima qilar ekan shu tig'ib turadi har bitta tovuq kelganda bismillah allohu akbar deb tashqarida turgan nima aytib turadi e, ishchi va qolganlar kesilaveradi u ishchi o'zi qo'li bilan so'ymaydi yoki parrandani ushlab tig'ga misol uchun tutib so'ymaydi balki chetda turib aytib turadi buni ham fiqiy massob o'sha kitoblarda kelganki agar bir kishi o'tib ketayotganda misol uchun bir qassob so'yayotganda yonidan o'tuvchi kishi aytaylik bir noma'qul gapni aytib o'tib ketsa boshqa bir ilohni nomini aytib shuni nomi bilan desa o'tadim desa yo'q uni gapi o'tmaydi <laughs> chunki qassobni tasmiyasiku endi asosiy narsa xuddi shunga qiyosan oladigan bo'lsak chetda turib so'yishga aralashmayotgan bir inson tasmiyani aytib tursa ham u tovuqlarning tasmiyaad ya'ni sharti bajarilib qolmaydi shuning uchun mana o'sha zamonamizning o'sha katta faqihlaridan muhammad aqiy usmoniyning zaboihlar uchun maxsus risolalari bor shunda u kishi aytadilarki taklif qilib biz shunaqangi parrandalarni fabrikalariga halol sertifikat berish masalasini ko'rib chiqqanimizda tavsiya qildikki bitta emas bir uchta to'rtta ishchilarni olinglar aynan musulmon ishchilarni ularni qassoblikka o'rgatinglar va keyin aynan parrandani so'yishni ularga beringlar bitta bitta qo'llari bilan bismillohni aytib so'yib chiqishsin qolgan ularni tozalash bo'laklash maydalash uh, uni boshqa konveyrni boshqa qismlari uni bajaraversin mayli lekin tasmiyasini albatta qilsin deydi shuning uchun bu masala murakkab bo'lganligi uchun parranda go'shtini iste'molini bir o'ylab ko'rish kerak sal o'sha qayerdan chiqyapti qaysi fabrikalarda so'yilyapti bu o'rganib keyin bir qat'iy bir fikr aytsa bo'ladi lekin asosiy fiqqiy masala mana shundan iborat parranda go'shtida va hozirgi parranda fabrikalarida bo'layotgan ish yana bir ish bor u ham bo'lsa e, ko'pincha mana shu parranda go'shtlar so'yilgandan keyin ha hammasi to'planadidagini bir katta o'sha e, bochkagami yoki bir qaynoq suv turgan e, bir nimaga idishga solinadi endi u boshi e, kesilgan parrandalar butun pati bilan qoni oqib turgan holatda va ichki qismlari hali uni ichida qancha najosatlari bora hammasi o'shanga kirib ketadi va o'sha qaynoq suv bor idishda ular keyin bir muddat ushlangandan keyin ular o'sha e, yerda e, uni nima uchun qilishadi shu patlari yumshashi uchun agar haqiqatdan ham shu amalni qiladigan bo'lsa o'sha fabrikalar e, bunda juda katta xavf bor chunki bilamiz parranda ular nozik bo'ladi ularni go'shti ham juda nozik qaynoq suvda qaynoq suv o'ziga najosatni shimib olish xususiyati bor o'sha parrandani go'shti o'sha qon yoki bo'lmasa ichidagi najosatlar o'sha go'shtni ichiga singib qolish xavfi bor mana shu endi buni aniq harom bo'ladi deyish qiyin chunki o'sha birinchidan o'sha temperaturasini o'rganish kerak ko'rish lekin shubha bor juda katta shubha bor shuning uchun bundan bu masalani ham o'rganish kerak eslaymiz bizda muammolar shu qishloqlarda tovuq so'yganda o'sha laganga qaynoq suv bo'ktirib qo'yishmasdi tovuqni balki ustidan shu qaynoq choynakda suv quyishardiki e, keyin bitta bitta patini yulish oson bo'lsin mana shu eng xavfsiz to'g'ri yo'l suv ham oqib tushib ketadi suv ham oqib tushib ketadi o'sha e, go'sht o'ziga najosatni singib olish muammosi yo'qoladida shunday qiladigan bo'lsak